Masjidi Dirar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonasida qurilgan Masjidi Dirar qanday bo'lgan? Nima uchun Masjidi Dirar degan? Chunki u yerdagi maqsad musulmonlarni xabarlarini olib, munofiqlarga yetkazishlik, kofirlarga yetkazishlik va kofirlarni masjidga kelgan paytda o'sha yerda yashirib qo'yish, shunga o'xshash narsalar bo'lgan. Hozirgi kunda bu masjidlar qurilgan paytda Masjidi Dirar bo'lmasa ham, lekin bu faqatgina musulmonlarga zarar berish uchun ishlashni boshlaydigan bo'lsa, undagi imomlar xoin, munofiq imomlar bo'lib turib, hukumat nima desa o'shani qiladiganlar bo'lsa, alayhi ma yastahiqu minalloh, musulmonlarni islomga, sunnatga muvofiq amal qiladigan bo'lsa, ularni ushlab olib red qiladigan bo'lsa, birinchidan bunaqa imomlarning orqasida namoz o'qishlik sahih bo'lmaydi. Sarohatan ochiq qilib aytamiz. Bunaqa munofiq, xoin, munofiq sifat, kofir sifat imomlarning orqasida namoz o'qishlik sahih bo'lmaydi. Agar o'sha imomlar bu narsani biz majburligimizdan qilyapmiz desak, yurtimizda masjidlarga kameralar qo'yilgan. U kameralar orqali soqollilar va sunnatga muvofiq namoz o'qiganlarni suhbatga chaqirishyapti va masjidlarda reyd bo'lyapti. Shunday paytda masjidga chiqmasa bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida mana shunday masjidlarda Masjidi Dirar deb nomlasa bo'ladigan bo'ladi. O'zi aslida Masjidi Dirar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonasida qurilgan Masjidi Dirar qanday bo'lgan? Nima uchun Masjidi Dirar degan? Chunki u yerdagi maqsad musulmonlarni xabarlarini olib, munofiqlarga yetkazishlik, kofirlarga yetkazishlik va kofirlarni masjidga kelgan paytda o'sha yerda yashirib qo'yish, shunga o'xshash narsalar bo'lgan. Xossatan musulmonlarning xabarlarini kofirlarga yetkazib turishlik uchun qilingan. Hozirgi kunda bu masjidlar qurilgan paytda Masjidi Dirar bo'lmasa ham, lekin bu faqatgina musulmonlarga zarar berish uchun ishlashni boshlaydigan bo'lsa, undagi imomlar xoin, munofiq imomlar bo'lib turib, hukumat nima desa o'shani qiladiganlar bo'lsa, alayhi ma yastahiqu minalloh. Ikkinchidan faqatgina o'sha musulmonlarni islomga, sunnatga muvofiq amal qiladigan bo'lsa, ularni ushlab olib red qiladigan bo'lsa, birinchidan bunaqa imomlarning orqasida namoz o'qishlik sahih bo'lmaydi. Sarohatan ochiq qilib aytamiz. Bunaqa munofiq, xoin, munofiq sifat, kofir sifat imomlarning orqasida namoz o'qishlik sahih bo'lmaydi. Agar o'sha imomlar bu narsani biz majburligimizdan qilyapmiz desa ham, unga chunki haqqi yo'q. Nima uchun haqqi yo'q deyapmiz biz? Bu mukroh bo'ladigan bo'lsa, mukrohda Alloh subhanahu va taolo afu qilgan-ku. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ochiq sarohatan hadislarida innalloha tajazawa li anil xata va nisyan va mastukriha alayh. Alloh subhanahu va taolo mening sababimdan ummatimga 3 ta narsani gunohini afu qildi. Nisyan, xato. Bilmasdan qilib qo'ysa, unutib qo'ysa va majbur qilinsa. Buni majbur qilinyapti-ku. Qanday bu fosiq bo'lib qoladi desa nima deymiz? Ulamolar aytadiki, majburlanishlik mobaynida boshqasiga zarar bo'lmaslik kerak. Bir inson men majburman deb turib boshqasiga zarar beradigan bo'lsa, uni mukrohligi o'tmaydi. Ulamolar buni fiqh kitoblarida sarohatan zikr qiladi. Bir odam bir kishini oldiga keldida, men seni o'ldiraman agar falonchini o'ldirmasang. U borib turib uni o'ldirib kelsa, men majbur edim, bo'lmasa meni o'ldirardi deyolmaydi. Nimaga aytsa, chunki buni joni bilan buni jonining o'rtasida farqi yo'q. Ya'ni majburlangan, mukroh bo'lgan odam bilan qatl qilingan odamning jonining o'rtasida farqi yo'q. Bu haromligicha turaveradi uni o'ldirishlik. Ammo islomda ruxsat berilgan mukroh Allohning haqqiga taalluqli bo'lgan narsalarda. Yoki bir inson o'zini yo'qotib qo'ygan darajada qilsa, ya'ni bir kishiga ukolni berdi. Bugungi kunda nasallallohu alayhi vasallam shunaqa ukollar bor ekan, bitta ukolni qilib qo'ysa, tinmay gapiras ekan. Nima deyotganingizni bilmaysiz, jag'izni ushlasangiz ham gapiraverasiz ekan. Birodarlar aytib berdi buni hozir. O'sha tergovga borgan paytda, polislar ushlagan paytda bitta ukolni qilib qo'ydi, 3 kun tinmay gapirdim deyapti. O'zingiz eplay olmaysiz ekan, gapiraverasiz ekan. Odam charchab ketgandan nima deyotganligini bilmaydi, ba'zan endi haq gapni gapiradi. Shundaqa mobaynida misol uchun kazyollik qilib qo'ysa, jasuslik qilib qo'ysa, buni kazyol ham deyilmaydi. Bu endi haqiqatda mukroh. Nimaga? Bu boshqaga zarar berayotgan bo'lsa ham o'zini ixtiyori bilan bermayapti. Xuddi uxlayotgan odam doim bir narsani o'ylab yotsa, uxlayotib gapirsa, haqiqatda gapirib qo'yapti. Lekin bunga nima bo'lmaydi? Gunoh bo'lmaydi, chunki o'zida emas. Ammo o'zida bo'lib
bu xabar berishlik natijasida musulmonlarga zarar bo'lsa, mana bu vahobiy deydi. Soqol qo'yib olgan, rafuliyada qilib o'qiyapti. Mana bu imomlar bularda makruhligi o'tmaydi. Bu amali bilan fosiq bo'ladi. Fosiq orqasida o'qilgan namoz Hanbali mazhabidagi zohir rivoyatda sahih bo'lmaydi. Shuning uchun bularning orqasida o'qilgan namoz sahih bo'lmaydi, botil bo'ladi deb aytgan. Bu mazhabning qavli. Agarchi masalada xilof bo'lsa ham. Endi ba'zan bu imom mana shu qilayotgan amali bilan kofir bo'lib qoladi. Buni ulamolar Navoqidul Islomda sarohatan zikr qilgan. Musulmonlarni qarshisiga kofirlarga yordam berishlik bilan kofir bo'lib qoladi. Hattoki bitta qalam bilan bo'lsa ham degan. Buni otib turib kameraga qarab turib falonchining at familiyasini yozsa, buning natijasida bu kofirlarga yordamchi bo'ladigan bo'lsa, bu odam kofir bo'ladi. Sallallohu alayhi vasallam. Hozir biz bir insonlarni kofir, munofiqlikka chiqarishlik emas. Bizning maqsadimiz bu narsani qilayotganlar ehtiyot bo'lsin. Ammo unga kofir deb hukm berib, unga fosiq deb hukm berib, unga ijro qilinadigan narsalar islomiy bir jamiyatlarda bo'ladi, uni katta-katta insonlar qiladi. Xo'p, xulosatul kalom mana bunday o'rinlarda masjidga chiqmasa ham bo'laveradi. Bu ochiq fiqh kitoblarida kitob as-solani, salatul jamoani babun a'darul ladhi yubihu tarkal jum'a wal jamoa. Jamoat va jum'a namozini tark qilishlikni muboh qiladigan uzurlarda aynan mana shu suratiga o'xshash surati kelgan. Ya'ni bir kishi agar jamoatga chiqadigan bo'lsa, sulton tarafidan unga zulm bo'lishligi mumkin bo'lsa, unda jamoatga chiqmasa ham bo'ladi. Allohu taala a'lam.